同学们来到新疆共青团网上双语夜校，教你学汉语情景绘画，即学即用。我是你们的老师 Segila Asghar。今天我们要学习的是第4单元的语法部分。Bugün öğreneceğimiz 4. kısımdaki gramatiksi。那么我们来看一下第4单元我们要学习的语法点有几个呀？Bugün öğreneceğimiz şu gramatik noktasından cemi kaçsı var ekan? 3'ü var ekan. Birisi 方位词的用法 yani birisi 一点的用法 en ahirkisi 是 A 还是 B debdi. 好，onda ho'sa birincisiga qarab baqaylik 方位词的用法。那么方位词degan shu o'rinni ko'rsatib beradigan so'zlar. O'rinni ko'rsatib beradigan so'zlarni qandoq ishlatamiz? 表示方位的名词称方位词. Shu o'rinni ko'rsatadigan so'zlarni 方位词 o'rin so'zlari deb ataymiz. 那么或者说 yo'linish so'zlari ya. Masalan 前边 degan oldi, 后边 keyni, 里面 ichi, 外面 sirti, 旁边 yan tarafı, 中间 o'ttiri qatarliq. 这些方位词跟一般名词一样, mushu yo'linishni ko'rsatib beradigan so'zlarmi ism bilan qanday o'xshash, ism bilan o'xshash, 可以做主语、宾语、定语. Nim bo'la oladi, ega bo'la oladi, to'ldirg'uchi bo'la oladi, 定语 degan aniqlovchi bo'la oladi. 那么也可以被定语. 好, unda bo'lsa, mushu misolga qarab baqsaq, bushuni mushu barliq grammatikani yana mushu jumla ichiga akirib o'rgansak, eng oson to'xtaydi. 学校东面有个邮局. Maktabninki dong deganimiz sharq. Dong deganimiz sharq. Maktabning sharq tarafida bir pochtaxona bor. Ha, onda bo'lsa bu yerdagi shu 方位词 yo'linishni ko'rsatib beradigan so'z qaysi desak, 东面 deganimiz shu, ha. 学校东面 maktabning sharq tarafi. 那么中国北这个中国北方 desak, 中国ninki shu shimal tarafi desak, 那中国南方 desak, 中国ninki janub tarafi degandek. 好, maktabning sharq tarafida bir nima bor? 邮局. 邮局 shu pochta idorasi bor. 那ikkinchisiga qarasak, 箱子里面有个皮球. Miyadagi yo'linishni ko'rsatadigan so'z qaysi? 里面. 里面. 那么箱子里面 eshikning ichida, 箱子 degan eshik, eshikning ichida bir tal nima bor? Bir tal to'p bor. Bir to'p bor. 那么第三个, 书架上的书是我的. Bunun üstündeki qaysi desek, 上 üstü. 书架上. Na kitap kitap şkafınınki üstündeki kitap meninki. 或者说 kitapçasının üstündeki kitap meninki. 那么在这个地方 shu 方位词larni nega qo'yib to'xtaymiz? Nima narsaninki qaysi tarafi bo'lgan bo'lsa, shu narsani avval aningdan keyin tarafni qo'yib kelyapmiz. 比如说学校东面 yoki 箱子里面 书架上 degandek, bu uyg'urchasi bilan o'xshab ketadi. Nima? Maktabning sharq tarafi 学校东面, eshikning ichi 箱子里面, kitapçasının üstü 书架子上 degandek. 好, 这个是什么呀? 方位词 yo'linish. Yo'linish ega bo'lsin bo'ldi, to'ldirg'uchi bo'lsin bo'ladi degandek. Jumlaninki o'sha o'rnini aniq bilishimiz kerak. Hamda ikkinchisiga qarasak, ihtiyar deganninki ishlatilishi. Bu ihtiyar degan bu so'zninki ishlatilishi bir necha xil bo'lib ma'noda. Bugün bu yerda o'rganadiganimiz shu 动词ninki keyniga ihtiyar qetish. Nima? 动词degan nima? Pil. Ya'ni harakatni so'zlaydigan so'zlar pil ulab ma'noda. Nima?
Muşu pilning keyniga y diyarni qo'shsak, nimani bildirdi desek, az miqdorda ekanligini bildirdi. Az miqdor ekanligini bildirdi. Nima sifatning keyniga muşu diyarni qo'shsak, o sel aşındarak mesela qay diyar degan bo'lsak, sel igiz, ay diyar, sel paka, tay diyar, sel cho'ng, xiao diyar, chiga sel kichik degandek ani bildirdi. Nima to'ng'sining oldiga kelsak, miqdori azroq bo'lsin demakchi. Miqdori azroq bo'lsin demakchi. Masalan, nishang he diyar shama. Siz nima ishkingiz bor? Nima bu yerda ishchimizda mushu nimdaymiz bir chilak ya bir to'ng bo'lmaydi. Masalan, bir stakan yoki bo'lmasa bir rumka degandek bo'lib ma'no. Masalan, nishan he diyar shama deb degan vaqtimizda biz odatda nim deb javob beramiz? Bir chaynak choy demaymiz. Shi bir stakan choy ya bo'lmasa bir china choy deb chiqadi. 我喝一杯茶，我喝一杯茶，yoki bo'lmasa 我喝一杯咖啡 degandek, bir stakan qahva degandek. Nima ostidagi 你想吃点什么? 你想吃点什么? Sizning nimagingiz bor? Nima bu yerda bu 点吃点deb 喝点吃点写点看点做点都可以啊. Ishqilib pilning keyniga 点. Nima shu ishni og'iz miqdorida qilish. Lekin bu yerda cho'qim mushu 吃点什么 degandan keyin ozroq yeysiz degan gap emas. Ne yeysiz shu. Odatda mushu tamoq yegan vaqtimizda nima yeysiz deymiz? Nishon 吃点什么 deymiz. Nimishqa bunda deymiz? Chunki biz shu bir kishilik tamoq.这个 nim deymiz? Sirtda biz tamoq yegan vaqtimizda ko'pincha nishon 吃点什么. Bu vaqtda bu tamoq hamma odamga chiqmaydi. Shu bir kishilik bo'lib etiladi. Shuning uchun shu 吃点什么 deymiz. Unda deyingiz yo'q bo'lsa-mu, shu nishon 吃什么, nima yeyingiz bor? Ko'pincha uyda biz o'zimiz tamoq etib yeb, unda bunaqa vaqtimizda nimdan so'raymiz? Bugun kecha nima yeyinglar bor? Nima 今天晚上想吃什么? Mama 给你们做, men etib beray degandek mundaq deymiz. Nima 想吃什么 deblar. Oshxonalarda tamoq yegan vaqtimizda nishon 吃点什么, 喝点什么 deb turib deymiz. Ha, miqdori sal azroq ekanligini bildirdi va 这个有没有问题? Nima pilning keyniga idyorni qatamiz. Nima mishadagi jumlani bir o'qib olsak, 你想喝点什么? 你想喝点什么? Ostidagisi 你想吃点什么? 你想吃点什么? degandek. Masalan, mushu to'ng'si diyorda yana bir necha misol ilib baqsaq, birusho kitob ko'rmoqchi bo'lsak, sizningki qandaq bir kitob ko'rgingiz bor? Nima bu yerda 我们肯定看不了太多集 ko'rib ketamaymiz. 那我就会说你想看点什么? Masalan, kitob desak, 你想看点什么书? 你想看点什么书? Kino bo'lgan bo'lsa, 你想看点什么电影? 你想看点什么电影? desek bo'ldi. Nima qandaq naqshangiz bor desek, 你想听点什么歌? 你想听点什么歌? desek bo'ladi. Nima meni ozroq bir narsalarni yozib baqqim kelyapti desam, masalan she'r bo'lamdi, maqol bo'lamdi desek, o vaqtida 我想写点东西. 我想写点东西 desek bo'ladi. 好，这个呢就是这个一点儿 tushundikmi saboqdoshlar? 好, unda bo'lsa, 3-chi nuqtasi qarab baqsaq, 是 A 还是 B? Nima shi deb mundaq tirnoqning ichiga olibdi. Demak, bu shi bo'lsa-mu bo'ladi, qisqartirib olsakmi bo'ladi. Nima ma'nosi A mu yoki B mu deb so'ragan bo'ldi. Shi A 还是 B? Bu nimani bildirdi desak, tanlash savol jumlasi. A mu yoki B mu? Ya'ni A'ni tanlamsiz, B'ni tanlamsiz. A to'g'rimi yo B to'g'rimi deganga o'xshash bu bir
tanlash savol jumlani chiqaradi. Unda bo'lsa, masalan, siz muallimmi yoki o'quvchimi desak, 你是老师还是学生？你是老师还是学生？yoki bo'lmasa, siz uyga ketamsiz yoki maktabga boramsiz? 你是回家还是去学校？你是回家还是去学校？ desak bo'ladi. Undan boshqa yana bir necha misol olsak, masalan, mushu tomoqqa kelgan bo'lsak, lag'man yemsiz yoki polomi desak, 你吃拌面还是抓饭？你吃拌面还是抓饭 desak bo'ladi. 那就是是 A 还是 B desak A mu yoki B mu deb turib savol so'ragan bo'ladi. Bu bir nima tanlash savol jumlasini shakllantiradi. Unda bo'lsa kitobdagi misolga qarab baqsak, 他是老师还是医生？ u muallimmi yoki doktormi? 他是老师还是医生？ u muallimmi yoki doktormi? A'mi yoki B'mi degandek. Ikkinchisi, 你喜欢喝咖啡还是果汁？ 你喜欢喝咖啡还是果汁？ Siz qahvaga amroqmi yoki sharbatgami? Siz qahvaga amroqmi yoki sharbatgami? Go'ji degan sharbat, kafe degan qahva. Unda bo'lsa, uchinchisi, 今天是星期一还是星期二？ Bugun dushanbami yoki seshanbami? 今天是星期一还是星期二？ Bugun dushanbami yoki seshanbami? A'mi yoki B'mi desak, 是 A 还是 B？ 是 A 还是 B？ Siz kelamsiz yoki men boraymi? 你来还是我去？ 你来还是我去？ desak bo'ladi. Sizning to'g'rimi yoki mening to'g'rimi? 你说的对，或者说你的对，还是我的对 desak bo'ladi. Ishqilib, A'mi yoki B'mi deb tanlamoqchi bo'lsak, A 还是 B yoki bo'lmasa 是 A 还是 B desak bo'ladi. Unda bo'lsa, eng oxirida mushu bugungi 3 grammatikaninki mushu 3 tal nimasi, mushu jumlalarini har birsini bir 2 qitimdan o'tkazib olsak. 学校东面有个邮局。学校东面有个邮局. Maktabninki sharq tarafida bir pochta idarasi bor. 箱子里面有个皮球。箱子里面有个皮球. Sanduqning ichida bir tal nim bor? To'p bor. 书架上的是我的。书架上的书是我的. Kitobchasining ustidagi kitob meningki. Ikkinchisi, 一点的用法. 你想喝一点什么? Nimishkingiz bor? 你想喝一点什么? 你想吃点什么? Nima yegingiz bor? 你想吃点什么? Uchinchisi, 是还是 A'mi yoki B'mi degani. 他是老师还是医生? 他是老师还是医生? U muallimmi yoki doktormi? Ikkinchisi, 你喜欢喝咖啡还是果汁?
你喜欢喝咖啡还是果汁 Siz qahvaga amroqmi yoki sharbatgami Siz qahvaga amroqmi yoki sharbatgami今天是星期一还是星期二 Bugün dushanbami yoki seshanbami 今天星期一还是星期二好上面就是我们今天的语法内容 Bugünkü grammatikimiz bu难tez emas saboqdashlarninki yaxshi o'rganib ketishinglarni umid qilaman endi biz nimaga qarab baqaylik desak 好亲爱的同学们那今天我们的课就先上到这里今天的作业呢是针对今天的这个语法亲爱的同学们今天我们的课就先上到这里我们下一期再见